qadim zamonda Xitoy ko'plab mayda viloyatlarga bo'linib ketgandi. Bosqinchilik urushi avj olib, xalqning hayoti ayanchli ahvolda edi. Nihoyat bir-biriga dushman yetti qudratli viloyat tashkil topdi. Ci, Cho, Yan, Han, Jao, Wei va Cin. Bir necha asr o'tib, kichik hududlar ularning tarkibiga kirdi. Oxir-oqibat Cin viloyati Han va Jao viloyatlarini mag'lub etdi. Eramizdan avvalgi 227 yili Wei saltanati qo'shini Liang viloyatiga bostirib kirdi. Ammo Qaqnus tog'i yonida ularni Liang qo'shini kutib turgandi. Qonli jang boshlandi. Ikkala tomon katta talofat ko'rdi. Bu jangda 3000 ta askar halok bo'ldi. Rollarda Jackie Chan, Wang Leon, Steve Liu, Lin Peng va boshqalar. Rejissyor Ding Sheng. Aka! Aka! Buni endi sizga keragi yo'q. General. Kimsan? Liang askariman. Yeah.
Katta askar. Tog' bag'rida ulg'aydim. Yerlarim bor unumdor. Qishlog'imni sog'indim. Yorim kutar vafodor. Yo'llarimga ko'z tikib, yorim yotar bemador. Yomon emas, to'g'rimi? Bilasanmi, bolaligimda bir kuni to'ng'izni tutib olganman. Otam uni qo'yib yubor dedi. Nega deysanmi? Chunki u bo'g'oz edi. Tushunyapsanmi? Endi sen mening asirimsan. Jarohat ancha chuqur. Ko'p qon yo'qotibsan. Mayli, hozir seni davolayman. Biroq bu oson bo'lmaydi. Og'riyaptimi? Chida. Bundan ham battar og'riydi. Endi hammasi joyida, qo'rqma. Bo'lmaysan. Baqirganing bilan foydasi yo'q. Bo'ldi, baqirma. Bilasanmi, otam jahling chiqsa baqir, kulging kelsa kul derdi. O'z xo'jaligim bo'lishini istayman. General. General Yu. Ha. Bardam bo'ling. Nega keldingiz? Lang jangchilarni ta'qib etib yuribman. Nechtasini o'ldirdingiz? Gapiring. Bittasini. Jangchilarim arslon deb kurashmog'i lozim. Dushman bizni g'aflatda qoldirdi. Lang jangchilari mart va jasur. Bir qoshiq qonimdan keching. Qochoqlar harbiy intizom nimaligini biladimi? General, butun qo'shin o'tgan kecha tormor etildi. Nega hammasi? Men yoningda turibman-ku. Kecha pistirmaga duch keldik. Sen bizga xiyonat qilding. Juda zolim ekansan. U hayotingni asrab qoldi, sen esa uni o'ldirding. Tegma. Tegma. U rost gapirdi. Seni qo'shining qirib tashlangan. O'ldir meni. Asirlarni o'ldirmayman. Agar astoydil yalinsang, balki qo'yib yuborarman. O'ldir meni. Shuncha yo'lgin kelyaptimi? Mayli, yordam beraman. Qanday sharmandalik. Langni mag'lub etish imkoniyatini boy berdim. O'zingni o'ldirmoqchimisan? Bunga yo'l qo'ymayman. Shahzoda Ven, maqsadga yetay deb qoldik. U jang maydonida o'lishni sharaf deb bilgandi. Sen qochoqsan. Men o'zimni yolg'ondan o'lgan qilib ko'rsatgan jangchiman. Otam o'limdan qo'rqmay yashashni o'rgan, orqadan xanjar sanchishlardan ehtiyot bo'l degandi.
Akam gapimga kirmadi. Men uchun qancha berishadi? Senga rostini aytsam bo'ladi. Tri general uchun kaftdek bo'lsa ham yer berishadi. Menda qimmatbaho toshli medal bor. Bu siniq tosh qancha turishi mumkin, xo'sh? U juda qimmat. Sog'u uchun rahmat, general. Albatta olaman. Ammo senga ishonmayman. Bizni askarlarimizdan tirik ekan. Pistirmaga duch keldik. Kim bor? Kim bor? Bizga ovqat bilan sharob keltiring. Voy! Asilzodalar o'zini shunday tutadimi? Surbet. Boshini tanasidan judo eting uni. Bu yerda yeyishga hech narsa yo'q. Kamonchilar va piyoda askarlari jam 2000 ta. Bizning 1000 askardan iborat sara qo'shinimizga qarshi turgan. Ikkala qo'shin bir-birini yanchib tashlagan. Bu qilishni unga men sovg'a qilgandim. Xo'sh, qani? So'z beraman, uni albatta topamiz. Balki u hali tirikdir. Hamma yerda urush ketyapti. Bundan qochib keta olmaysan. Sehrli daraxt haqida eshitganmisiz? Kuch qudrat timsoli Shen Shumi? U asiringizmi? Menga omad keltiradi. Chita og'ayni uyimga yaqin qoldi. Yana necha kun? 2 kun. Sen qumursqasan. Jahlimni chiqarma. Bas qil. Bo'ldi. Zirak bo'lishni maslahat beraman. Menga sharob ber. Berma. Sharob. Ko'p jangda qatnashganmisiz, general? Ha. Jay maydonida katta bo'lganman. Qo'limni ech. Ko'p odamlarni o'ldirganmisiz? Sanog'i yo'q. Kecha 8 ta dushman bilan bir o'zim jang qildim. Siz bilan ketsam bo'ladimi, general? Men ham asirangiz bo'laman. Mayli. Chiroyli qo'shiq aytaman. Sizlar sharob ichguncha qo'shiq kuylab beraman. Agar tirik bo'lsa nima qilamiz? O'lgan deb hisoblang. Thank you.
Nima uchun? Chunki ko'p odamni o'ldirgansiz, general. Men general emasman. Balki meni yaqinlarimni siz o'ldirgandirsiz. Meni esa sizga o'xshaganlarning ko'nglini olsin deb qul qilib sotishdi. Mabodo avval uchrashmaganmidik? Sizga sharob bermoqchi emasdim. Shuncha qon to'kilgan yetar.将军，我一点也没看错。那个好像确实是魏国将军的。啥？慢点，谁杀的？我杀不了他，一定是个逃兵，各个死人同来骗。 杀我，要么放我！不然我有机会就杀了你！杀！我就是个种田的，我不会杀人，也不想杀人。要是把我逼急了，我也不会杀你。没想到给个女人骗了，给她吃的，她还跟我下药。你骗她，她骗你很公平。那个女的，她打的应该是你。 这个袋子没好处。哎，昨天那女人小声跟你说什么？小人物。我和大兵谁强？天生武将。我叫。
的不是他吗？听完他太容易，想做王。要学对方长处，我带人往梁国方向找，不如公子看不到人，我不会回去，知道吗？我等了20年了，不用打仗，还有田耕。车不见了，这是被砍断的。哎，哎，哎！装死，你骗不了我。这个大路太显眼，我们还是走小路吧。小路我也没走过，没关系，有我爹的地图呢。梁国的酒太烈了。一条小路哟，接通我家。哎，啊。我爹说过，采了雄粪就走运。埋伏，知道了。车上什么东东东东西？没什么。抢！别抬脚！等等，你是谁啊？将军，这真是啊！打，打！别打了！别打了，人给我留个活的。东西你们拿走！哎，你有什么东西啊？不就是辆破车吗？好了，报仇！闭嘴！他是你什么人？他是我儿子。我不是他儿子，不是要求的东西。无人机车，我他疯了，他非要去打仗，我绑他回去种田。种田？我文件都让你们打仗给毁了。走，你们再去。这我说了算。拉车！不孝顺，白养。不要命了？你要他干什么？打把镰刀。打镰刀？你有地吗？走。你们笨蛋！你干嘛？现在干你的去妈的！你儿子！我那么得劲呢，我老耍他妈的得劲，打了幺八的必须得他妈的劲，我他妈蛮贱啊！
Canım nefes alma. Öldürmoqchi bo'ldingmi? Axir hayotingni asrab qoldim. Ahmoq. Ablah. Muttaxab. Jahlimni chiqarma. Otam to'g'ri aytgan ekanlar, har kim o'z ishini bilib qilish kerak. Yaramas bola. Ahmoq ekansan. O'zga rahmingiz kelsin, iltimos. Tegma. İstesem öldüremen, istesem rahim kılıp, yaşaşıgı imkan veremen. Yerimnin çaragiga loviya, yarmiga esa qovoq ekaman. Yo, yarmidan ko'piga loviya ekaman. Yo, to'rtdan uch qismiga loviya ekaman. Mukofotga beriladigan yerga nima eksam ekan, ha? Senga 1000 akr yer inom etishim mumkin. Bu juda ko'p. Shuncha yerni eplay olmayman. Nima eksam yaxshi? Loviya mı yo şalı mı? Nima deb o'ylaysan? A? Şalı ek. Men guruchni yaxshi ko'raman. Ahmoq. Şalı bu guruch degani. Guruch bu şalı degani. Charchadingmi? Sen dam olyapsanmi? Ancha yengil tortdim. 5 akra yer belni sindirish mumkin. Sigir olish kerak. Ikkita bo'lsa yana ham yaxshi. Qo'kiz va sigir olaman. Qo'kiz yerni shudgorlasa, sigir sut beradi. Langacha meni qanday surab borishingni ko'raman. Men jangchiman. Meni ishim dushman bilan urushish. Keyin sigir sog'ishni ham bilmayman. Unda uylanaman. Akam yaxshi askar edi. Jang maydonida o'ldi. Mart va jasur jangchi. Ikkinchi akam to'g'ri so'z inson edi. U ham jang maydonida o'ldi. Endi yolg'iz o'zim qoldim. General, seni aka-ukalaring bormi? Bo'lmagani yaxshi edi. Nega meni bu yerga olib keldingiz? Rostdan ularni bilmayman. Sehrli tog' juda katta. Bu yerdan ularni topib bo'ladimi? Oyog'i bog'langanmidi? Otasi arqon tashlabdi. O'g'limni aqli joyida emas dedi. Menimcha ikkalasi jinniga o'xshardi. Mayli, men ketdim. Ay! Kasos!
Gördüğümü yana canını saklap kaldım. Bu osanamaz. Ancadan bir uruşta yürüp ben ama buna kaçır o yine azalarını sıra korumayken ben. Sen korken misin? Korken ben. Bu düşmanlarımın neyzesi. Siz oksiyaklikler toklikke şoklik kılasız. Bilesem eğer seni tutup olursa öldürüşadı. Eğer yanımda yürsen onda olmaysan. Bilesem mi? Otan sen bilen fakirlengen bulardı. Sen bilen ketaman. Hatta generallar ham o'limdan qo'rqarkan. Daydi itdek o'lib ketishni istamayman. Qaysi tomonga boramiz? Agar Langacha yetib borsak, qirolga taslim bo'laman. Seni dorga osaman desa albatta. Ko'p ayollar bilan birga bo'lganmisan? Ana u qizdan boshqa hech kim. Bas qil, endi meni aldab bo'psan. Undan ko'ra, senga qanaqa ayollar yoqishini ayt. Yengil tabiatlilarimi yo odoblilarimi? Rostgo'y. Aqlli va odobli bo'lsan. Shunaqalari bo'lsa, mayli, roziman. Sevgan yoring bormi? Ana bu qiz senga nima degandi? Yangi yetib borganimizda aytaman. So'z beraman. Pastlikni qarab chiqing. Sizlar orqaga qaytib atrofni kuzating. Kim bu? Ular daydi qaroqchilar. Tegmaganga tegmaydi. Borib u bilan gaplashing. Ular bizni tushunmaydi. Tinchlik sevar ammo juda shafqatsiz odamlar. Ularni jahlini chiqarmang. Tezroq yur, osonroq bo'ladi. Hamma qushlarning ini bor. Qaqnusining esa uyi yo'q. Ha, to'g'ri. Otam parrandalarni yaxshi tushunardi. Patsiz qaqnus kurkadan ham battar. Hoy. Nishonga aniq urar ekansan. Kichkinaligimizda akalarim bilan tosh otib, qush ovlardik. Hoy. Tog' etagida pistirmaga uchraganimizni qayerdan bilding? Nega bilmay? Axir o'sha yerda 2 kun o'tirib, sizlarni poyladik. Demak, bizni kimdir sotgan. Yo'qsa biz pistirmaga duch kelmasdik. Men askarlarim bir hamlada qo'shningizni yakson qilardi. Sen tentaksan. Lang askarlarini qo'rqoq deb o'ylayapsanmi? Senga o'xshagan askarlar Langni sharmanda qiladi. Qani ko'raylik-chi nimalarga qodir ekansan. Qochoq jangchi generalga qarshimi? Lang Veyga qarshi. Bu adolatli jang bo'ladi. Shunaqami? Unda yaramga tegmay jang qil. Mayli, sen aytgancha bo'la qolsin. Hey, stop!
Jang tugadi. Qochoq o'ldirildi. Sen ham mag'lubsan, ikkimiz ham o'ldik. Sharmandalik. Bekor aytibsan. Jang tugadi. Biz yutdik. Bu jangning oxiri yo'q. Bizni urushga majbur qilishadi. Urushdan nima foyda? U kimga omonlik berdi? Lang g'olib, lang g'olib. Bu adolatdan deb o'ylaysanmi? Bu jang maydoni, bu yerda adolat nima qilsin? Hozir go'sht yeymiz. Ungacha mana buni kavshab tur. Nima juda kirma. Mayli o'zing bilasan. Aytchi, urushdan tashqarida nima bilan ovqatlanasan? Sarxil go'sht, eng yaxshi navguruch, har xil sabzavot va dengiz ne'matlari. Nega xadeb jang qilishingizni endi tushundim. Juda ko'p ovqat yergansizlar. Savoding yo'q edi shekilli. Ota mana bu ikki so'zni o'qishni o'rgatgan. Ularni yozish ham oson. Bu oddiy so'zlar emas. Meni izimga Vega borib qo'ysang-chi. Seni qo'mondon qilib tayinlardim. Senga aytishni unutibman. Tri general uchun pul va yerdan tashqari harbiy xizmatdan ham ozod etishadi. Eshityapsanmi? Umrimni oxirigacha ozod bo'laman. Urushda doim g'olib bo'lish kerak. Faqat shunda Xitoy birlashadi. Shunda urushlar tugab, tinchlik o'rnatiladi. Shunda dalangda mehnat qilib rohatingni ko'rasan. Bilasanmi, agar sizlar bostirib kelmaganingizda men baxtli yashayotgan bo'lardim. Tushundingmi? Yemaysanmi? Rostini aytsam, rosa qordim ochdi. Mana. Endi go'sht ham bor, qiyoncha. Ko'ryapsanmi? Hoy, axir qornim och. Bo'g'oz ekan, demak qo'yib yuborish kerak. Otam shunaqa degan. Kimdir kelyapti, ketdik. Ketdik, tezroq. Qani yur. Vahima qilma. Bitta ot dupurini eshitdim. O'zimizni askar-ku? Og'ayna. Og'ayna, tur. Voy. Qochib ketdi. Ey. Qochib ketdi. Butalar orasini qara.
kılıç taptım. Tez çökeyim. Fakat Lian generali aldı da tiz çökemen. Ne mi bu yaptı uzu? Sen Lian ayakçısı mısın? Ha? Sen çö? Bu bilen bir gemen. Ne mi lardı gördün? Tak eteki gibi bar gendim. Ama olgen. Nege sokmaktan keti yapsız? Yolunu yap koydun biz ki. Şimdi tezir ha, vasar ha yürümez. O men bilen yemez. Ne mi? Vatan yıkılıp başı lat yedi. Yıkılgeni... Ha, yıkıldım. Lekin seni tanımayım ben. Ne mi? Ne mi dedin? Uruşta ayıkçılar da öldürüşmeydi. Bu senin kılıçın mı? Ha. Generallık kılıçı senden de makul yaptı. Topu buldum. Sen ayıkçıymazsan. Yok. General ve yıkanı. Bilmeyim ben. Menge yorgun yapırsan mı? Bilemem, aytaman. O benim asilim adı. Ha, asiri mi de? Cesur iken sen. Ben cesurayım Asman. Kanı o. Koçup etti. Cinni mi sen mi bala? Yo yo yo, o yaşırın joyda. Bizim yanı yolu var. Rastan koçup etti. Aldı yapsan köpek. Yakınlaşma. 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 Eğer öldürsen kız. Onda hiç de sana. Bilolmay qolasiz. İltimos o'ldirmanglar. Bo'ldi. Nima istaysan? Mukofot. Sen istagancha bo'lsin. Bu lang askar uchun sharmandalik. Bittangiz men uchun ortiqchasiz. Ne malar bu yaptı oza? Uşlayın bunu. Tez rak. Yorlani. Keçirasız. Bu nayzalar da çüring. Bu ularni o'tkazib yuboring. U hali tirik. Shundaymi?
Hoş nima bo'pti? Qochsa qochibdi-da. Oddiy bir general bo'lsa, balki hero qirol nasir olarman. Langni sharmanda qildimmi? Nahot shunaqa bo'lsa. Odamlar, quloq soling. Men hali tirikman. O'lganim yo'q. Sizning fitnangiz Veyning yuzlab jangchilarni halok etdi. Ularning ruhi sizlarni tinch qo'ymaydi. Seni ham. Qashshoq va to'porsan. Qo'rqoq qochoq. Uying yonidan katta ko'cha o'tgan. Uyga quruq qo'l bilan qaytasan. Voy. Obo mitti voy. Bu yerga qanday qilib kelding? Uyga qaytib borganimdan so'ng katta kema qurishni boshlayman. Ha, keyin kemaga o'tirib, to'lin oy tomon suzib boraman va butun dunyoni kezib chiqaman. Qirol agar kemaga kaptarlarni o'tqazsang, ular qaqnus qush e'tiborini tortadi degandi. Taxtga o'tirishingiz bilan hamma narsaga erishasiz. Dam olishingiz kerak. Hukmdor bo'lish uchun barcha munosabatlarni uzish kerak. Dam oling, shahzodam. Otam chumchuq istasa, qaqnusga aylana oladi degandi. Uxlam itti voy. Voy. Nega meni aldading? Qasos olmoqchi edim. Meni o'ldiring, general. Men general emas, oddiy jangchiman. Nima farqi bor? Hammangiz o'ldirasiz. Hey, adashib qoldingmi? Sehrli daraxt chindan ham kuch qudratda tengsiz deb o'ylaysanmi? Omadsiz bir ayol bo'lsam. Shoshma, menda xarita bor. Sehrli daraxtni topishingga yordam beradi. Tog'i toshda senga ot kerak bo'ladi. Qani, ola qol, mana otni. Bu sizga. Qorning och nima? Meniki ham ochdi. Biror yemak topish kerak. Shan
Sen aydorsan. Yo'q. Bahslashmang. Harbiy boshliq bo'lish va yaxshi notiq bo'lish uchun sizlarga nima kerak? Sabr, toqat. Nima? Sabr, toqatli bo'ling. Qariya, voy qaysi tomonda? U tomonda. Yo'q, bu tomonda. Bahslashmang dedim. Geografik nuqtai nazardan Liang yaxshi yerda joylashgan. Vey! Endi qayerga qochasan? Endi shu yerga qo'yamiz. Bu endi seni uying. Omon bo'l. Yaxshi qol. Yomon emas, to'g'rimi? Qing'ada. Turlaring. Sekirro. Sekirro. Sen o'sha xaroba uchada gumdon qilsam bo'larkan. Men bo'lmasam, ayiqqa yem bo'larding. Qo'lingni ol. O'zimizga go'r qazimiz. Nima? O'sha yerga bizni ko'mishadi. Nima? Poytaxtgacha uzoqmi? Bizni qishloqdan daryo yoqalab borsa 2 kunlik yo'l. Qaysi qishloqdansan? Shukurjar qishlog'idan. Hali ham men uchun mukofot olmoqchimisan? Albatta. Mening asirimsan axir. Hoy! Men sizlarning asiringiz emasman. Uni asiriman. Mother.
Onu otga almashtir. Shahzodam, ehtiyot bo'ling. Saflaning. Bunu kandıya yekse iken. Senden sonra vahşi bölüp durudum. Kayokka. Mende bir reja bor. Nega oldin raisingga kelmadi? Endi bir jamoamiz. To'g'ri. Otam aytganidek, burgut qafasda yasha olmaydi. To'g'ri. Yordam berib yuboring. Bu xato fikr edi. Yaxshi fikr, hozir yordam beraman. Ana. Hayır. Haqiqiy qilichboz bo'libsan. Meni yengi bo'lsan, seni o'ldiraman. Afsus, eng yaxshi shogirdi meding. O'tir. Tezroq. Qana tezroq, tezroq. Ah!
Şahzodam, qoching. Ularni chalg'itib turaman. Yoqla. Yoq, bu yoqqa. Yoq, bu yoqqa dedim. Bilasanmi, seni qutqarmoqchi emasdim. Pokiz yo'limdan chiqib qoldi. Voy. Nima deysan? Pokiz kuchlimi yo devor mo'rtmikan, ha? Buni ahamiyati yo'q. Ammo baribir katta rahmat. Senga ham rahmat. Belbog'ingda nima bor? Bu sir. Ayta olmayman. Ketishdan oldin senga bir sirni ochmoqchiman. Nega meni quvib yurishganini bilasanmi? Yo, bilishni ham istamayman. Siz boylarni sira tushunib bo'lmaydi. Sen bilan uchrashuvimiz hamma ishni chigallashtirdi. Kumursqa. Sen esa asirimsan. Ko'ramiz qanday qilib qutulib ketar ekansan. Sen barcha rejalarimni barbod qilding. Mening rejam sensan. Yo? Ha, seni 5 akr yering menman. Ha, 5 akr yer. Yana pul ham degan? Ha, ko'p pul. Basqil. Basqil dedim. Nega? Buyuraman. Bekor etibsan. Butta qochib chiqadi. Meni qo'yib yubor. Unda yiqilib tushaman. Qo'lingni ol, senga keyin yordam beraman, keyin. Meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Unda o'zingdan ko'r. Vu! Vu! Shahzodam, shahzodam. Nega? U hali ham tirik. Taqdirni o'zgartirib bo'lmaydi. U hali ham o'sha yerda. Shahzodam Veyga qaytish kerak. Yo'q. Ichimdan nimalar o'tayotganini sen qayerdan ham bilarding? Buni nima keragi bor? Boyla, boyla. Boyla. Qara qayerga tushib qoldik. Qara deyapman. Qayerdamiz? Foydasi yo'q. Shu yerda o'lib ketamiz. Esini yedim. Nima ham qilardik?
Otam tirgekansan, şunu o'zi baxt degandilar. Bu yerni taxtiga o'tirishga munosibmanmi? Siz taxtga o'tirsangiz, vey gullab yashnaydi. Uni o'ldirish kerakligiga meni ishontirmoqchi bo'lyapsizmi? Endi juda kech. Orqaga yo'l yo'q. Unda sharaf bilan o'lishiga qanday yordam bersak bo'lar ekan? Nima haqda o'ylayapsan? Nish o'lgan ekinlar haqida. Men ham ekin yetishtirishim mumkin edi. Nega? Nima nega? Nega bu yerga tushib qoldik? Hamma qo'mondonlarni yengib davlatlarni birlashtirishim mumkin edi. Keyin maqbara qurardim. Barcha yaqinlarim va boyligim bilan meni o'sha yerga ko'mishardi. Endi shu yerda o'lib ketaman. Hech kim bilmaydi ham. To'g'ri. Qolgan pulga dorivor giyohlar sotadigan do'kon ochardim. Bilasanmi? Dorilaring yaxshi yordam beradi. Sen bosh tabib bo'lasan. Bilasanmi, urush bo'lmasa, biz do'stlashib ketardik. Ehtimol. Agar omon qolsak, menga va'da ber. Axir hayotingni saqlab qoldim-ku. Gapir. Langa boshqa hujum qilma. O'n yil davomida birorta tosh ham ko'chmaydi. Ay, yorsan. Kelishdik. Sen ham so'z ber. Gapir. Cho. Agar omon qolsang, Lang generallariga meni jang maydonida o'ldi deb aytasan. Men jangda halok bo'ldim. Va yurtimni sharmanda qilmadim. Garchi bizni tormor etishgan bo'lsa-da, bayrog'imiz shamolda tebranib turdi. Aldamaysan-a? Komorska. Kambag'al bo'lgan yaxshi. Har qalay yomon ham emas. Oy, dur. Dur. Dur deyapman. Ota! Men tirikman! Xudoyimga behad shukr. Xudoga shukr esimga tushdi. Bilasanmi, bu axiri chuqurjar. Meni qishlog'im shu atrofda. Hozir qayiq topib kelaman. Yarim kunda yetib olamiz. Hozir qayoqqa?
Nima tushunmadingmi? Langa. Qochishga urinma, men siz ahvoling chatoq bo'ladi. Tushundingmi? Tezroq yashirin. Yashirin deyapman. Nega? Dur. Turg'izib qo'y. İnam. İnam? Bu inin mi? Ahirim yeni topdingmi? Shinkuba. Taxt varisi. Taxt varisi? Kimga azob tutyapsiz? Otamizga. U o'ldi. To'g'ri, men ketganda u kasalida. Ammo tirik edi, bunga sen aybdorsan. Bu taqdirning ishi. Ammo taxtga men o'tirishim kerak. Unga lang bilan bitim tuzishni taklif etmasam, unda men taxt vorisi bo'lardim. Meni o'ldirish uchun pistirmani sen uyushtirdingmi? Sizlarda deb 2000 askarimiz halok bo'ldi. Senga kim ruxsat berdi men bilan gaplashishga? Men bilan gaplashishga sen nomunosibsan. Bunga uni daxli yo'q. U seni dushmaning. U hayotni masraf qildi. O'limim istayapsanmi? Men sovg'a qilgan nayzani ko'ksimga sank. Vatanga hukmdor bo'lib qaytasan. Siz ojizsiz. Hali qo'lda qilichingiz bor. Endi o'zingizni himoya qiling. Taxt egasi kim bo'lishini yakkama-yakka olishuv hal qilsin. Hech tushunmayapman. Nega og'ayin bir-birini o'ldirish kerak? Aralashma. Og'aynilar bir-birini o'ldirishi mumkin emas. Bas qil dedim. Bu sening ishing emas. Yaxshi, unda anavi g'alamisni o'ldir. Tichlan. Ularga anavilar kerak, qochib qolaylik. Hafsalangizni pir qildimmi? O'z e'tiqodingizdan voz kechmang. Balki qochib qolarmiz. Ah!
Taşlar kayırdı kaldı. Koş. Yakın gelme. Kuzin getirişi mümkün. Aka. Oha, günüm bitti. Toxtang. Bu nayza meniki. Uni men o'ldirgandim. İkimizden birimiz qolishimiz kerak. Gapimni tushunyapsizmi? Meni tushunyapsizmi? Men shuni istagandim. Shuni istagandim. Inam. Og'ajon. Munosib o'lim topdimmi? Ha. O'sha katta kema. Ming afsus, uni birga qura olmaymiz. Qo'lingni ber. Uni ko'mishga yordam ber. Ketish kerak. Daryo bo'yiga tushishimiz lozim. Uzr, shahzodam. Sizlarning sharobingiz uncha kuchli emas. Nima haqida o'ylayotganingizni bilaman. Men ham nimalar haqida o'ylayotganingni bilaman. Yomon emas, to'g'rimi? Sog' omonmiz. Rostini aytsam, sizlarga qarab turib o'z akalarim yodimga tushdi. Ular yaxshi jangchi edi. Rostini aytsam, men ham yaxshi askar bo'lishni istagan edim. Uchalamizni bir paytda harbiy xizmatga olishdi. 3 yillik xizmatga ketdik. Qaytganimizda esa qishlog'imizni kulini ko'kka sovurganlarini ko'rdik. Biz uysiz qoldik. Otam o'limidan oldin bizning oiladagilar vatanparvar bo'lib kelgan edi. Bu urushlarning oxiri bormikan, ha? Otam doim bizga bolalarim, yodingizda bo'lsin. Bittangiz avlodimiz davomchi sifatida albatta tirik qolishingiz kerak deb ta'kidlagandi.
Mana bir o'zim qoldim. Seni qo'lga olganim bu omadimning kulgani. Nazarimda unday emas. Ko'nglingni cho'ktirma. So'rama. O'shanda u menga qasos dedi. Qasoskor qiz. Tinchlik. Lang tog'i. Yetay deb qoldik. Yana ozgina suzsak bo'ldi. Ukam Lang bilan bitim tuzmoqchi edi. Balki u haqdir. Agar hukmdoringiz meni o'ldirmasa, balki u bilan tinchlik bitimini tuzarmiz. Bo'ladi. Balki endi juda ham kechdir. Ehtimol. Langda doim shovqin bo'lardi. Seni siring shumi? Sen haqingda xato o'ylabman. Meni shu yerga olib kelish asosiy maqsading debman. Sen uchun asirmanmi? Yo dushman? Ko'p gapirma, seni ozodsan. Eshkakni olda, bu yerdan tezroq jo'nab qol. Nega? Sen albatta yashashing kerak. Tushundingmi? Hoy! Nima haqida gaplashganimiz esingdami? Nima? 10 yilgacha tosh ham ko'chmaydi. Hammasi esimda. Hey! Yana bir gap. Sen olgan ana u tosh chindan ham juda qimmatbaho. Uni yerga almashtirishing yo bo'lmasa boshqa narsalar sotib olishing mumkin. Tushundim. Hamma narsaga birdan erishib bo'lmaydi. Nimadandir voz kechishga to'g'ri keladi. Ha, mayli. Qoch. Qoch. Uni qo'lga oling. Seni mamlakatingni bosib oldik. Tiz cho'k. Qanaqasiga Langni bosib olishadi?
tushunmayapman. Ular taslim bo'lishni istamadi. Shunda shahar tormor qilindi. Tiz cho'k, shunda seni o'ldirmaymiz. Qani bo'l. Butun qo'shin tormor etildimi? Bayrog'imiz yondirildimi? Ertangi kunga umid ham yo'q. Lan yo'q menda. Barcha orzularim barbod bo'ldi. Bayroqni tushir. Bayroqni tushir. Hamma askarlar halok bo'ldi. Demak, hamma emas. Qilichni tashla. Qali men tirikman. Ota, qo'limdan kelgancha harakat qildim. Meni kechiring.一条大河哟，通我家，有妻有儿哟，瓦房大，鸡飞鹅飞哟，牛羊转，种豆种稻哟，有才华。 O'z vatanimning sha'nini yerga urmadim. Sen Lan podshohligini mag'lub etdi. General Wei shaharga qaytdi, taxtga o'tirdi. U boshqa harbiy yurishlarda qatnashmadi. Sen bostirib kirganda Wei dushmanga qarshi qarshilik ko'rsatmadi. Bosqinchilar askar va oddiy xalqqa odatiy turmush tarzini kechirishga izin berdi. Butun xalq tinchlikda hayot kechirdi. Oradan ko'p yillar o'tib, Sin boshqa yerlarni ham zabt eta boshladi va barcha viloyatlarni eramizning 221-yilida bir bayroq ostiga Xitoy davlati tarkibiga kiritdi.哦哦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 哦
我跟他比，我真的不如他吗？哎呦，我可以给你一枪。
你真打我！我讲什么来着？不，看，你还少一句对白，我还没讲。你敢说不知道？我还没说那句对白呢。我对白忘了，我也不知道我在说什么。耍我！你们两国兄弟斗，我是魏国的太子，我讲错了国家，为什么呢？兄弟俩就被人死一个？哎，我就不明白，为什么就是复杂？没你的事。来，我用长剑劈断目光，劈不断我想这种馒头呢，就可以打死这个。许个愿，拍个照片就可以了吗？你是影迷吗？发出来。多准！鼻子上。塌了，跑不动了。红包太少了，给多一点我就死，你不给我就不死。